Zara brendidan итальянский shifon ko'ylagimiz 52-56 размер lari скидка da 65 dollar. Nude итальянский shifon 65 dollar, 46-44 размер larimiz. Mana, ikki xil ranglarda ko'rishinglar mumkin. Bu светлый rangi, bu ham 65 dollar скидка da, 44 размер imiz. Dara brendidan ikki xil qora va бежевый ko'ylagimiz, teglari плиссировка. Размер larimiz 46, 44 qolgan. Скидка narxi 70 dollar. Qorasini ham ko'rishinglar mumkin. Espira brendidan ikki xil shifon ko'ylagimiz, размер larimiz 46, 46, скидка narxida 65 dollar. Ikki xil ranglar ko'rishinglar mumkin. Mentol rangi ham juda chiroyli, nafis qilib ishlangan. Espira brendidan shunaqa kechki oqshom libosimiz, итальянский shifon, toshlar bilan bezatilgan, 42, скидка narxi 50 dollar. Espira brendidan shunaqa итальянский shifon ko'ylagimiz, 44 размер, 50 dollar. Zara brendidan shunaqa nafis ko'ylagimiz, ochiq ranglarda, 46 размер, 48 ga ham keladi. Narxlarimiz 85 dollar. La Sagrada brendidan shunaqa фисташка брендовый ko'ylagimiz, ko'rishinglar mumkin. 38-40 размер lari qolgan. Скидка narxi 90 dollar. Qizlarimiz, kelinlarimiz uchun Ladiyadan 42-44 размер, 50 dollar скидка narxida итальянский shifon ko'ylagimiz. Nude brendidan двойка ko'ylagimiz, shunaqa итальянский shifon ichi, ustilari французский гипюр, накидка si bor. Скидка narxi 75 dollar, 44 размер. Brendidan 42 размер итальянский shifon ko'ylagimiz, ko'rishinglar mumkin, 50 dollar скидка narxidan. Shunaqa chiroyli ko'ylagimiz, bitta dona qolgan, 44 размер. Narxlarimiz 65 dollar скидка narxi. Pombarxt ko'ylagimiz, Ksas brendidan 42 размер, narxi 45 dollar.